Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Qucho'rg'on bozoridan buqa narxlarini, baqma buqalarni sizlarga narx-navolarni yorib beramiz. Bugun yaxshi buqalar ko'p chiqqan akalar. Mana sifati zo'r, kuchli buqalar ko'p akalar. Bugun hafta kuniga shanba 1-avgust 2026-yildamiz akalar. Sifatlari yaxshi buqachalar ko'p akalar. Necha puldan aytyapsizlar aka? 28,5 dan deyapmiz. Ikkalasiga. 28 million 500 dan narx aytishyapti. Savdosi qanchadan chiqdi aka? 54 million. Jupiga. Jupiga. 27 dan. Akalar, mana 28,5 dan narx aytishyapti, 27 milliondan savdosi bo'libdi, berishmadi. Endi akalar eti bor, vesi bor, vesi 400 kilo plus chiqaveradi bemalol, chunki bu novvoslar akalar yo'g'on. Holatlari yaxshi. Olasizlar, yemga tashlaysizlar, xudo xolasa. Endi go'sht arzonlab ketdi, endi nima bo'lar ekan deb hamma shokda, lekin novvos boqadigan akalarimiz. Lekin akalar, bu o'zimizda местный boqilayotgan buqalarni baribir go'shti boshqacha bo'ladi. Endi ham xudo ko'rsatadi. Endi yem qimmat, to'g'ri, hashak qimmat. Endi yag'ini ko'rib boraveramiz nima bo'lishini akalar. Agar telefon qilsa dastlabki, pastapki hamma yo'q ichida. Hamma yo'q bor ichida. Nomer Kelishilgan holatda. Nomer ayt. 25 millionga bermaysiz. Mana Nomer aytingchi. 88lik. 88lik 622 622 33 83. 33 83 akalar, manaqa Yana bor tagi. yaxshilaridan izlaganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Manaqa kuchli buqalar, zotli buqalar, tagi serob ekan akalar, sifatlari yaxshi. Buqalar ko'p. Mana hammasi ham naslli, sifatli buqalar. Aka, necha puldan aytyapsiz ularga? 26 27. Mana akalar, qorasi 26, bu qizili 27, lekin gardani uzun, oyoq qo'li polvon buqalar ekan lekin. Bunisi-chi, buni ham sizdanmi? Bu ham 26. Bunisi ham 26 million ekan, lekin akalar, bunisi boshqa narsa ekan lekin. Endi shunaqasini olib boqqan odam menimcha ziyon qilmayapti, sababi kilasi katta bo'lib ketadi bularni. Sifatlari zo'r. Kattasidan ham bor. 450 dan bor, yaxshisidan. Semental, toza semental, 100 ga 100. Semental Angus. Angus ham bor. Nomer aytingchi, amaki. 94lik. 94lik 005 005 66 00. 66 00. Akalar, urug'qa semental izlab yurganlar bo'lsa, 450 kilo, 500 kilo chiqadigan toza qoni, toza, joni toza. 500 kilogacha bo'lgan semental buqalar bor ekan. Urug'qa izlaganlarga shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshilaridan sotishadi bu akalarimiz o'zi. Bu buqalarning ham sifatlari kuchli akalar. 26 million, 27 milliondan narx aytishyapti. Endi telefon qilsanglar kelishtirib berishadi. Uchalasini ham bo'yi 1.20 dan oshiq, veslari 350 kilo plusda kelaveradigan buqalar. 350 kilo plus minusda akalar. Endi manosi yetib baland. Bularichi, bulari kimda? Sizlardan. Necha puldan bular? Ikkalasi 20 dan kam bor. Ikkita katta. Ikkita novchasini 20 milliondan kami bor. Bunisini-chi? Uni 18 million. Bunisini 18 million kami bor ekan akalar. Yosh ko'chat buqachalar. Bunisi yoshroq. Ikkalasi kattaroq. 20 milliondan kam bor ikkalasiga. Yaxshi narx. Boqsanglar, xudo xolasa yaxshi effekt beradigan. Buqalar bu beradi. Savdosi qanchadan bo'ldi mana shu kichkinasi? Mashinagi 16 qilishdi. 16 qilishdi. Kichkinasini o'zini 16 millionga berishmabdi. Sifati yaxshi. 18 qilishdi. Ikkitasini 18 million, 36 million. Nomer aytingchi. 93 93lik 943 943 69 57. 69 57. Aloqaga chiqib ko'raverasizlar akalar, mana dastlabkasi bilan ishlab beramiz deyapti, kelishtirib. Telefon qilib ko'raverasizlar. Yaxshi buqalar ko'p. Mana akalar navbatdagi yemga tayyor boqma buqalar. Hammasi ham bir-biridan sifati kuchli bo'lgan. Gardan uzun sifatli buqalar. Akalar nechi puldan buqa aka? Qo'yoq suyuq 25 milliondan baho aytyapmiz aka. Oltalasiga. Ha. 23 million so'mdan so'rayapmiz. Akalar mana sifatni ko'ringlar. Bo'ybasti ko'ringlar. Hammasi ham 350 kilodan oshiq vesi bor buqalar akalar. 26 milliondan narx aytishyapti. Qo'yi suyugiga 23 milliondan bir joyga savdosi bo'libdi. Shu oltala buqani akalar. Sifatlari zo'r, bo'ylari 1.35 plus minus kelaveradigan sifati zo'r buqalar akalar. Ko'ryapsizlar, gardan ham, bel ham hamma yo'q, yo'g'on, o'sha bo'ylari ham kep qolgan. Dollar bo'lsa Buqalar akalar. Mana 23 milliondan bir joyga savdosi bo'lib shu buqalarni ham bo'ylari 1.30 plus keladi bu buqalarni sifatlari ham kuchli buqalar. Dollar yo'qmi aka dollar? Yo'q, qancha bo'lyapti dollar? 98 ga olyapmiz. 98. 24 million beryapmiz. Nechi sizlardan bu? Nechi pul? Aka 28 ham bor. 28 ga ham bor. 25,5 million qo'shdi. Akalar mana ko'rib turgan buqalar ham 28 million 500 ming. Kam bor narx aytishyapti ekan. 25 qildi deyapsizmi? 25 million 500 ming savdosi bo'libdi. 380 kilo, 390 kilo vesi bor, lekin gardan uzun. Yo'g'ondan ovoz ekan lekin. Belni ham ko'ringlar. Yaxshi narsa baribir har doim yaxshi pul bo'lyapti, chunki baxsel effekt beradigan buqalar akalar. Bular ham sizdanmi? Qizili nechi pul? Sotildi 27 million 200 ming. 27 million 200 mingga. Qorasichi? Qorasini 26,5 qo'shyapti. Bunisini 26 million 500 ming. Savdosi bo'lib turibdi ekan. Endi akalar buqalar pichoq yaraydigan bo'lib qolgan. Kimlar ekan bu? Bu kichkina ham sizlardanmi aka? Sizdan emasmi? 18 million oladi. Aka bu sizdan emasmi kichkina? Bo'lakcha ovozchi. Egasi yo'q ekanda buni. Qanchaga berilmayapti? 17 ga berilmayapti. Nechiga berasiz? Ancha nechiga? 5000 taga. Akalar mana 17 million savdosi bo'layotirgan yosh ko'chat buqacha, lekin sifat kuchli. Endi hamma akalar bu yerdan buyog'iga sifatli, naslli buqa olyapti. Bu ham gibrid novvoschi akalar. Maqsadlaring effekt berib yuboradigan buqacha. 17 million savdosi bo'lib turibdi. Qo'shsa beramiz deb turishibdi, lekin yaxshi buqacha ekan. Qaysi nimaga sizga? Norinchori. Norinchori. Azim aka, O'g'liga o'tsangiz, o'g'liga ham 2.19 ga bo'pti. Baylanti. Ha, hozir o'taman ovqatlarga. Narigi bitta betonni baylanti. Ikkita bir xil qora ovoz. 18 danmi? 19 dan bo'pti. 19 38 bo'ladimi? Ular ham sizlardanmi? Polvon? Ular ham sizlardanmi? Nechi puldan bular? 20 milliondan. To'rovi. To'rovi. 18 million, 17,5 million. Mana aka Prezident bank bor, 15 million. 25 dan. Ikkita bo'lingan buqalar. Baqsga tayyor. Akalar sifat sutga to'yib yurgan buqachalar akalar. Qirg'izistonda shved buqalaridan bilasizlar, bular tarozga ham. Tarozga ham yaxshi keladi, ular yetilib qolsa endi Ko'rib turibsizlar u. Sutga to'ygani baribir effekt berib yuboradi yemlasanglar. 20 25 milliondan 25 dan kami bor. Bittasi 20 milliondan, bittasi 18 million, bittasi 17,5 million. Gibrid, Angus gibrid. Shved sarig'i. Nechi puldan bo'ladi buni yaqinrog'i? Yaqinrog'ini qilib beramiz endi. Qancha? 19 dan olishsa, 19 dan. Kami to'lovini bor. bir joyga. Akalar, mana ko'rib turgan to'rttala sifatlisi mana 1, 2 va 3 mana shved tongacha. To'rttalasi 19 milliondan narx aytishadi, lekin akalar sifatlari zo'ridan. To'rttalasini bir yerga tashlab qo'yadigan joyda mana hammasini ham bellari yo'g'on, sifatlari yaxshi qochalar. Lekin yaxshi buqalar ekan. Bunisi 18. Bu mol 18, bu 17,5. Bunisi 18, bunisi 17,5. Bunisi 17 million savdo bo'lyapti. Yaxshilarini tanlab-tanlab olishyapti lekin mana shu to'rttalasini bir joyga olsanglar, to'rttalasi ham bir-biridan o'tadigan buqalar bo'ladi, lekin mana shunisi ham o'ta ham yo'g'on narsa ekan. Nomer aytingchi? 77lik. 77lik 530 530 06 66. 06 66. Akalar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yaxshi navoz izlaganlarga ko'chat buqachalar akalar. Sifatlari yaxshilaridan boqaman deganlarga. Telefon qilinglar, gaplashinglar, dastlabkasi bilan elitib beradi. Mana akalar buqalarni o'ptim joylaridan mana. Pulinglarga yarasha sifatlisidan desanglar, sifatlisidan hammasi ham bir-biridan kuchli. Yaxshi buqachalar ekan akalar, mana sifatlari zo'r, boqqani tayyor. Mana hammasi ham yaxshi buqalar ekan akalar. Ichida bunaqa gibridlari ham bor ekan, shvedga gibridlari ham bor. Endi Qirg'izistonda shved buqalari hammasi ham yaxshi baribir. Ko'rdim, ko'rdim. Endi qaytigacha nech pul aka bu endi? Ichimdan boshlab aka, Olagacha. olani bu yonigacha. 13ta. Nechidan? 13ta buzamiz. 13ta. Nech puldan? 13dan bir joy olaman, 20 dan beramiz. Ko'ringlar mana, mana shu birinchisi 13ta, 13tasi bir joyga bo'lsa 23 million 500 dan qilib beraveramiz deb narx aytishyapti. 13tasi mana shu oladan. Ko'ringlar mana shu o oladi ko'rib turgan olinglardan bitta bu yoqqacha mana. Mana shved to'ngacha. Mana shungacha. Bir joyga bo'lsa 23 million 500 mingdan berishaverar ekan. Assalomu alaykum. Mana ko'ringlar, hammasi ham bo'ylari 1.30 plyus minusda chiqaveradigan. Hammasini ham endi 300 kilodan plyus minusga aylanib qoladi endi. Bu yoqda sal kichikroq, bu yoq sal yirikroq 23 million 500 dan. Lekin mana ular akalar ancha semirib, bellari ham yetib ham kelib qolgan buqachalar mana ko'ringlar 23 million 500 dan bir joyga bo'lsa 13tasi. Kelishtirib berishamiz deyapti yana, sifatlari yaxshilaridan. Nimaga, akalar? Nomer aytingchi aka? 94lik. 94lik. 990 990 88 83. 88 83 akalar aloqaga chiqaverasizlar. Mana bo'yvaslari ham hamma yo'g'i yaxshi, tanlab olishga ham pulinglarga yarashasini olgani ham optim joydan akalar mana. Hamma ovoz shulardan mana. Mana akalar sutga to'yganidan Sifatlari zo'rlardi. Mana oyoq qo'llar ham baquvvat. Ko'rib turibsizlar, sifatlari zo'r aka. Ha, uni almashib bo'lmagan, shunda turibdi aka. Nechi puldan aka sizdanmi? 25. Bergan puldan 25 milliondan kam bor narx aytishyapti ekan, lekin sifatlari zo'r. Sutga to'yib o'sganlarda. Mana shu oltalasimi? Oltitasi. Mana oltitasi. Bir xil bo'lib turibdi-yu mana 25 milliondan kam bor. Lekin sifatlari zo'r buqachalar ekan. Bo'ylariga kelsak 1.15 plus kelaveradi, lekin yerga yaqin yapaloq. Buqachalar ekan akalar. Bunisichi bunisi? 23 million kam. Bunisini 23 million kam bor ekan. Buni ham aka sifati o'ta ham kuchli. Baqsanglar ham yaxshi buqa bo'lib beradi, Xudo xohlasa. Bular nechi puldan kirdi aka bular? 23 ga to'g'ri boryapti. 23 milliongacha savdosi bo'pti mana ichida. Hammasi ham yaxshi ekan, bir ko'rib olaverasizlar akalar. Sifatlari zo'rlaridan. Baqsanglar yaxshi buqa bo'lib beradigandan ko'rsatyapti, Xudo xohlasa. Nomer aytamizmi aka? Ayting. 94lik 273 273 01 0188 84 0184 ekan oxiri akalar. Telefon qilib bir gaplashib ko'raverasizlar mana. Sifatlari zo'rlarini. Ishqibozi ham ko'p bo'ladi baribir. Sizlarga mana yemga tayyor variantlari. Ko'rlar bo'ylari 1.30 dan 1.20 dan 1.30 gacha kelaveradigan. Yosh ko'chat boqma buqachalar. Nechi puldan aka bular? 23 milliondan kam bor ekan mana. Hammasi bir joyga 23 dan kam bor mana. Ko'raveringlar. Mana shu yergacha. 23 milliondan kami bor. Ko'ringlar mana. Kichkina novvoslar emas. Yemga tashaveradigan bo'lib qolgan variantlar akalar. Mana bu tomoni ham, bu tomoni ham, bu tomoni kattaroq akalar. Haqiqiy yemga tayyor. Effekt beradiganlardan manaqa gibridlari ham bor ichida. Yaltillab turib ko'rib turibsizlar, sifatlari zo'r. Et boshi ham yaxshi holatda bo'lgan buqachalar akalar. Bunisi to'pol ekan, bu ham gibrid. Bular nechi pulda? 24 milliondan 25 milliongacha bo'lgan buqalarimiz akalar. Mana ko'ringlar, mana shundan. Yig'i mana. Ko'ringlar, sifat zo'r. Endi 24 million. 25 million. Menimcha yaxshi. Vesiga kelsak 350 kilo. Ha. 350 kilo plus minusda aylanib qoladigan buqachalar. Nomer aytingchi aka. Nomer 94 94lik 804 804 51 51 51 10 10 51 10. Mana ko'rib olaverasizlar akalar, sifatlari zo'r. Mana 24 milliondan 25 milliongacha narx aytishyapti. Endi mana shunisi 25 bo'lsa kerak. Xo'p, ko'raverasizlar mana hammang. Kelar mana shu mashina ham ko'chat buqachani originaldan bor ekan mana, sifatlari zo'r. 25 million narx aytyapti. Shu akamlar 19 million savdosi qilib turibdi, lekin sifatlari zo'r buqacha ekan akalar. Ko'ringlar. Endi enasi shved ekan. Ya toza shvedga ham tortmayapti, lekin 19 million pul berishyapti. Mana ko'ringlar, bo'ylari 1.10 kelaveradi. 19 million beryapti. 19 millionga bermayapti. 25 million aytyapti. 25 deyapti. 20 dan tevaga beraman deyapti. Savdosi bo'lib turibdi akalar 19 millionga. Ustasi nechi pul? Nechi? Savdo qildimi? Ey, 20 million deydi. Kelib turingchi akam de, husni jamolini ko'raylik buni. Mana akalar 19 ga berilmadi, 25 kam bor, narxi aytilyapti. Bo'ylari bir 10 kilo uradigan, gardani uzun, yosh ko'chat. Buqacha. Gardan. 4 son da buni. Amonda qolib ketdi. Sifat narsa ekanlik. Nomer aytamizmi? Nomer. Nomer 93lik. 93lik. Omad telefoningda qolganda. Mayli, 93lik. 233. 233 84 74. 84 74. Ha. O'zi kechga chiqadi, telefonni bemalol olib olaveradi. Telefon so'ramaydi ham, YouTube'ga chiqaryapti. Bopir tog'a lekin yaxshi pul. Bu yerda ham yosh ko'chat buqacha. Necha pul aytyapsiz aka? 22 million kam bor. Yosh ko'chat buqachalar ham yaxshi pul bo'lyapti. Qancha kirdi? Savdosi qancha bo'ldi aka? 18 million 500 ming savdosi bo'libdi. Berishmabdi. Yaxshi buqacha. Bo'ylari bir 10 ga yaqinroq deb qolaveradi. Farg'onadan ko'pchilik ko'rdim. Farg'onadan olib kelyapti-yu mana misol. Ko'zim bilan ko'rib olgan yani. Bir kuni bittasi bitta mol bor. Yo'q, mana. Bunday qilib olsa keyin katta ko'rinadi. Hozir bu qo'y vaqtda shunday mana shunday. Nomer aytamizmi aka? Nomer? Nomer aytamizmi? Aytamiz. Ayting. 91. 91lik 601. 601 26 42 akalar. Mana sifati, narxi kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar mana, lekin ko'chat buqacha. Akalar mana buqa narxlarini, sifatlilarini ko'rdinglar. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bittadan like bosib, kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Mana videomizni yakunlayapmiz. Hammanglarga rahmat.